assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimiz oyoq mushaklariga bag'ishlangan videoni boshlashdan oldin layk like tugmasini bosib qo'yishni hamda kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmang ushbu harakatlar bilan siz kanal rivojlanishiga ulkan hissa qo'shasiz va videoni topga chiqishiga yordam berasiz hammangizga yana bir bor rahmat demak oyoq mushaklarini o'rganishni osonlashtirish maqsadida ushbu mushaklarni to'rt guruhga bo'lib olamiz demak bular chanoq mushaklari son mushaklari boldir mushaklari hamda oyoq panjasi mushaklari mavzuni kattaligini va murakkabligini inobatga olgan holda oyoq mushaklarini yuqorida sanab o'tilgan qismlarga ajratib to'rtta alohida videolar ketma ketligida o'rganamiz demak bugun chanoq mushaklari anatomiyasi haqida gaplashamiz chanoq mushaklari anatomik joylashuviga ko'ra old guruh mushaklari va orqa guruh mushaklariga bo'linadi ba'zi adabiyotlarda esa ushbu joylashuv chanoqning ichki va tashqi mushaklari deb yuritiladi chanoqning old guruh mushaklariga muskulus ilyakus yonbosh mushagi hamda belning katta va kichik mushaklari muskulus pisos mayr va muskulus pisos minrlar kiradi yonbosh mushagi musculus iliacus chanoq suyagining yonbosh chuqurchasi fosi iliakadan boshlanadi katta bel mushagi musculus psoas mayr esa o'n ikkinchi ko'krak birinchi to'rtinchi bel umurtqalarining tanasidan boshlanadi hamda ushbu ikki mushak bir biriga qo'shilib yaxlit bir yonbosh bel mushagi ya'ni musculus ila psosni hosil qiladi yonbosh bel mushagi chanoq suyagi va chov boylami o'rtasida hosil bo'lgan mushak lakunasidan ya'ni lakuna muskulyormdan o'tib son suyagining kichik ko'sti traxanter minrga borib birikadi yonbosh bel mushagining vazifasiga to'xtaladigan bo'lsak ushbu mushak son bo'g'imni tik turgan holda bukadi fiksatsiya qilingan oyoqlarda esa yonbosh bel mushagi tanani oldinga bukish vazifasini bajaradi agarda yonbosh bel mushagi bir taraflama qisqarsa masalan o'ng yonbosh bel mushagi qisqarsa tana ushbu mushak tarafga ya'ni o'ng tarafga bukiladi yuqoridagilardan tashqari vertikal holatda ya'ni tik turgan holatda yonbosh bel mushagi bel lardozini ta'minlashda ishtirok etadi chanoqning old mushaklariga kiruvchi navbatdagi mitti mushak belning kichik mushagi musculus psoas minordir. ushbu mushak 12 ko'krak va 1 bel mushaklarini tanasidan boshlanadi hamda yonbosh suyagi va qov suyagi o'rtasidagi tepalik eminensiya ilopubikaga birikadi belning kichik mushagi tanani oldinga bukish hamda yonbosh fassani tortish vazifasini bajaradi shunday qilib biz chanoqning old guruh mushaklarini ko'rib chiqdik endi keling chanoqning orqa guruhdagi mushaklariga o'tamiz chanoqning orqa sohasidagi mushaklarni anatomik joylashuviga qarab yuza va chuqur guruh mushaklariga ajratib olamiz hamda birinchi bo'lib chuqur joylashgan mushaklarni ko'rib chiqamiz chanoqning chuqur mushaklari ba'zi adabiyotlarda pelvika traxanterik mushaklar deyiladi buning sababi barcha chuqur mushaklar chanoq suyagidan boshlanib son suyagining katta ko'sti traxanter mayerga borib birikadi demak orqa yuzida joylashgan chuqur mushaklarning birinchisi bu noksmon mushak muskulus periformisdir noksimon mushak dumg'azaning old yuzasidan boshlanadi hamda chanoqni katta o'tirg'ich teshik foraminsakra tuberali orqali tark etadi va borib son suyagining katta ko'stiga birikadi noksimon mushak chanoq son bo'g'imida sonni uzoqlashtirishda ishtirok etadi va buni hozir siz ekraningizda ko'rib turibsiz shu bilan birga son bo'g'imini tashqariga qarab buradi ya'ni bo'g'imni subpinatsiya qilishda ishtirok etadi keyingi siz bilan ko'rib chiqadigan mushagimiz bu ichki yopqich mushak ya'ni musculus abturatorius internusdir mushakning nomi uni qayerdan boshlanishini ko'rsatib turibdi ya'ni chanoq suyagining yopqich membranasini ichki yuzasidan boshlanadi va bu bizga o'ziga yarasha shpargalka sifatida xizmat qiladi ichki yopqich mushagining tolalari tos suyagining kichik o'ymasi insizura minerni aylanib o'tib katta ko'stga birikadi ushbu mushakni vazifasiga to'xtaladigan bo'lsak u xuddi noksimon mushak kabi son bo'g'imini tashqi rotatsiyasida ishtirok etadi ichki yopqi mushakni ostida va ustida chanoqning navbatdagi ikkita mushagi müşakı, egizak mushaklar gemullus superior hamda gemullus inferiorlar joylashadi nomidan ham ko'rinib turibdiki gemullus superior yuqorida inferior esa pastda joylashadi yuqori egizak mushak tos suyagining o'tkir qirrasi spina iadiadan pastki egizak mushak esa o'tirg'ich suyagining bo'rtig'i tuber tuberidan boshlanadi ushbu mushaklar barcha pelvika traxanterik mushaklar kabi son suyagining katta ko'stiga birikadi Egzak mushaklar ham yuqorida sanab o'tilgan mushaklar kabi sonning tashqi rotatsiyasida qatnashadi navbatdagi mushagimiz bu sonning kvadratsimon mushagi musculus quadratusdir. bu mushak shakliga ko'ra kvadratni eslatganligi sababli o'z nomini geometrik shakldan olgan kvadratsmon mushak o'tirg'ich suyagining bo'rtig'idan boshlanib, son suyagining ko'stlari orasida joylashgan qirra krista intertraxanterikaga birikadi ushbu mushak sonning tashqi rotatsiyasi hamda chanoq son bo'g'imini yaqinlashtirish vazifasini bajaradi chanoqning orqa yuzasida joylashgan so'nggi chuqur mushak bu tashqi yopqich mushagi musculus abturatorius externus. ushbu mushak yopqich membranasining tashqi yuzasidan boshlanadi u son suyagining bo'yinchasini ostidan o'tib son suyagi katta ko'sti ostida joylashgan fossa traxanterikaga borib birikadi bu mushak ham sonning tashqi rotatsiyasida qatnashadi o'rni kelganda sizga bir ma'lumotni aytib o'tib ketaman ya'ni yopqich mushagini men tosning chuqur mushaklari qatoriga kirgazdim lekin ba'zi adabiyotlarda siz bu mushakni son bo'g'im mushaklari ichida uchratib qolishingiz mumkin bunga hech hayratlanmang buning sababi muallifning qaysi anatomiya maktabi vakili ekanligida hamda mushakni qaysi guruhga kirgazishingiz uncha katta prinsipial ahamiyatga ega emas shu sababli uh, ushbu mushakni siz u yoki bu guruhga kirishingiz mumkin shunday qilib biz chanoqning orqa yuzasidagi oltita chuqur mushaklarni o'rganib oldik endi keling yuza mushaklarini ham birma bir ko'rib chiqamiz chanoqning tashqi guruh mushaklari to'rtta mushakdan iborat bo'lib ularning birinchisi bu dumbaning kichik mushagi musculus gluteus minor bu mushak yonbosh suyagining tashqi yuzasidan aniqroq aytadigan bo'lsam linea glutea superior hamda linea glutea anteriorlarning orasidan boshlanadi va son suyagining katta ko'sti traxanter mayrga borib birikadi dumbaning kichik mushagi chanoq son bo'g'imini uzoqlashtiradi ya'ni abduksiyasida ishtirok etadi shu bilan birgalikda bu mushak sonning ichki rotatsiyasi ya'ni pronatsiyada ishtirok etadi chanoqning tashqi yuzasidagi navbatdagi mushak bu dumbaning o'rta mushagi musculus gluteus mediusdir dumbaning o'rta mushagi ham yonbosh suyagining tashqi yuzasidan ya'ni linea glutea anterior va linea glutea pasterori orasidan boshlanadi bu mushakni birikish joyi ham gluteus minimusga o'xshab ketadi ya'ni son suyagining katta ko'stidir ushbu mushakning ham vazifasi chanoq son bo'g'imini uzoqlashtirish va chanoq son bo'g'imini pronatsiyasida ishtirok etishdir galdagi chanoqning tashqi yuzi mushagi bu dumbaning katta mushagi musculus gluteus mayr ushbu mushak o'zining mayr ismiga mos bo'lib inson organizmidagi eng yirik mushak hisoblanadi dumbaning katta mushagining boshlanish sohasi bir necha joydan boshlanadi hamda ularga yonbosh suyagining dumba yuzasi dumg'aza va dum, dum suyaklarining orqa yuzalari ligamentum sakra tuberali hamda torakalumbar fastsiyalar kiradi mushak tutamlari sonning keng fastsiyasi fastia lataga davom etadi va son suyagidagi tuberozitiz glutea bo'rtig'iga birikadi mushakning vazifasiga keladigan bo'lsak u egilgan gavdani tiklashda chanoq son bo'g'imini bukishda uni pronatsiya qilishda shu bilan birgalikda sonning keng fassasini taranglashtirishda ishtirok etadi siz bilan ko'rib chiqadigan so'nggi mushagimiz bu keng fassani taranglashtiruvchi mushak musculus tensor fastsilati ushbu mushak yonbosh suyagining spina iliaka anterior superiordan boshlanib son suyagining lateral sohasida joylashgan yonbosh katta boldir traktiga traktus ila tibialisga ulanib ketadi keng fastani taranglashtiruvchi mushak chanoq son bo'g'imini bukadi hamda sonning keng fassasini taranglashtiradi shunday qilib biz siz bilan chanoq mushaklarini o'rganib oldik keyingi darslarimizda esa oyoqning qolgan mushaklarini ko'rib chiqamiz agarda video sizga yoqqan bo'lsa layk like tugmasini bosib qo'yishni videoni do'stlaringiz bilan ulashishni hamda kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang barchangizga e'tibor uchun rahmat